eritmalar 6 test qirq foizli zichligi bir butun ikki bo'lgan 500 ml millilitr suvli eritmaga qanday massali demak suv qo'shilganda o'n ikki eritma hosil bo'ladi ho'p oldin berilgan zichlik va hajmdan foydalanib massani topab olamiz zichligi bir butun ikki gram milllitr degani har bir ml eritma biru ikki gramm degani 500 yuz millilitrni biru ikkiga ko'paytiramiz shunda eritma 600 yuz gramm bo'lishi kerakligi kelib chiqadi olti yuz eritma bu umumiy eritma bu yuz foiz hamma eritma qirq foizi bo'lsa bu, bu eritmadagi tuz ya'ni erituvchidan erituvchida erigan modda demak bu yerda chiqadiki olti yuzni demak qirq foizini topadigan bo'lsam ikki yuzi qirq gramm chiqadi ikki yuz qirq gramm tuz bor mana shu ikki yuz qirq gramm tuz keyingi eritmada o'n ikki foiz bo'lishi kerak chunki eritmaga faqat suv qo'shilyapti boshqa tuz qo'shilayotgani yo'q agar ikki yuz qirq gramm o'n ikki foiz bo'lsa yuz foiz hammasini topadigan bo'lsak demak bu yerda ikki ming gramm bo'lishi kerak ikki ming gramm bo'lishi kerak massa ikki ming gramm bo'lishi uchun olti yuz gramm eritmaga demak bir ming to'rt yuz gramm suv qo'shilishi kerak Massas. endi bu birinchi usuli yana bitta usuli bor bu yerda qirq foizli eritma bor olishimiz kerak bo'lgan eritma o'n ikki eritma ya'ni bu pirsin konvertori yoki aralashtirish qoidasi bo'yicha ishlash yoki qaychi usuli ham deb aytiladi demak qo'shishimiz kerak bo'layotgan eritmada tuz yo'q faqat suv bu 0%. biz ishlatayotgan eritma qirq foizli olishimiz kerak bo'lgan eritma o'n ikki foizli va suv qo'shishimiz kerak suvda tuz yo'q bo'lgani uchun u nol foizli hisoblanadi demak bu yerda de qirq bilan o'n ikki orasidagi farq bu yerga yoziladi demak qirqdan o'n ikkini ayirsam yigirma sakkiz qoladi demak o'n ikkidan nolni ayirsam o'n ikki qoladi demak bu degani qirq foizli eritmadan o'n ikki gram, 0 foizli eritma ya'ni suvdan 28 gram aralashtirsam hosil bo'lgan eritma 12 foizli bo'ladi yani degan. endi 12 gramga 28 gram aralashtirish menga kerak emas chunki 600 gram eritmaga 500 ml berilgan ya'ni o'sha 600 gram, 600 olti qancha qo'shishim kerak menga? buni proporsiya qilib topishim mumkin agar 12 ikki 28 to'g'ri kelsa 600 yuz qancha to'g'ri kelishini proporsiya qilishimiz mumkin bundan chiqadiki demak bir ming to'rt yuz gramm bu ikkinchi usuli demak mana shu usullarda ishlash mumkin